Bismillah, elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Saval. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis kilgen iken kıyaş ve soya arası da oturuştan kaytarılgen ekenler. Bu şeytan oturuş degen iken. Şu hadis sahih mi dediler? Elbette bu hadis meşhur, sahih hadis. Şeyh Albani ve birkaç ulamalar sahih deyişken. Naha Nabi sallallahu aleyhi ve sellem en yeclise racul beyne zilli ve şems ve kâle zâlike meclisü şeytan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişi yarımı soya yarımı oftopta oturuştan kaytardılar. Bu şeytan oturuşluğu dediler. Bu hadisinin hikmeti ne mi? Biz birinciden bilelik şeriyette hemen ersenin hikmetini bilir miyiz? Taabudiyyatlar var. Yani Allah bizga shunday qilishdi, ibodat qilgan. Buni biz nimaligini bilmaymiz. Masalan, nimaga biz 4 rakat namoz o'qishimiz kerak? Nega 2 rakat namoz o'qishimiz kerak? Nega aynan Ramazonda roza tutish kerak? Bu narsalarga javob yo'q. Alloh shunday qilish buyurgan. Alloh o'zi bir bandalardan so'zsiz itoatni istaydi. Albatta uni hikmati bo'ladi, hikmati yo'q demaymiz, hikmati bo'ladi, lekin biz gohida shunga aqlimiz yetadi, gohida yetmaydi va gohida aqlimiz yetsa ham Alloh aytmaydi. Nega? Chunki hamma narsani biz aqlimiz yetgani uchun iymon keltiraversak, g'aybga iymon degan sifat qayerda qoladi? Alloh taolo mu'minlarni sifatlaganda allazina yu'minuna bil g'ayb deydi. Mu'minlar g'aybga iymon keltiradi. Ya'ni o'zi bilmasa ham Robbim aytdimi? Rasul sallallohu alayhi vasallam aytdimi? Demak shunday qilish kerak deb ular iymon keltiradi. Agar odam har qachon aqli yetgan narsagagina iymon keltiraversa, u Allohga emas, aqliga iymon keltirayapti degan bo'lib qoladi. Shuning uchun ham buni aksar ulamolar ta'abbud degan, ya'ni bu ibodat shunaqa. Tamom, Rasululloh shunday dedi. Bizga yaxshiligi bor shuni shunday qilmaslik kerak. Ba'zi ulamolar buni sharhlamoqchi bo'lishgan. Aytishganki, bu insonni haligi jismiga o'zgarish sodir qiladi. Chunki jism oftobda o'tirsa, masalan, boshqacha harakat qiladi, ishlay boshlaydi. Oftobni qabul qilishni boshlaydi. Soyada o'tirsa, boshqacha harakat, soyani qabul qilishlikni shunga qarab moslashadi. Endi bir inson yarimi oftobda, yarimi soyada o'tirsa, bu aqliy muvozanatga putur yetkazishi ham mumkin. Bir jismi bir tomoni issiqni qabul qilyapti, bir tomoni sovuqni qabul qilyapti degandek bir ta'birlarni aytishgan, lekin bularda u darajada hadisda shu iroda qilinyapti deyish qiyin. Chunki inson masalan bir qo'li bilan gohida bir narsani ushlaydi, gohida boshqa a'zosi sovib turadi, bu bilan hech narsa zarar qilmaydi kunga. Ikkinchidan, inson masalan ko'cha kuyda yuradi, tabiiyki ba'zi qismiga oftob tegadi, ba'zi qismiga oftob tegmaydi. Endi bu zarar bo'ladi, endi hamma yog'inga oftob tegsin, yapyalang'och yur demaydi hech kim. Tabiiyki mana ko'rinib turibdi bunda. Demak, aynan shu oftob tegsin, hamma joyingga tegsa yoki tegmasa, hech qaysinga tegmasin degan ma'nogina qasd qilingan deyolmaymiz. To'g'ri, bu ham bor, inobatga olinishi kerak. Ba'zi ulamolar aytganki, bu badanga zulm bo'lmasin. Bir yo'li hamma yog'iga oftob ber yoki bir yo'li hamma yog'ini soya qilgin degan ma'nolarda aytishgan, lekin bunga ham biz hadisni cheklolmaymiz. Eng yaxshisi mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, bu shayton o'tirish dedilar, tamom. O'sha shaytonga o'xshamaslik uchun ham shundoq o'tirmasligimiz kerak. Endi shayton nega unday o'tiradi, uni ham biz bilmaymiz. Shuni bir hikmati bordirki, Alloh rasuli shundan qaytargan mana. Allohu a'lam.